Prezident ta'lim muassasalari agentligiga qarashli ijod maktablarida o'ziga xos ta'lim tarzi mavjud. Halima Hudaybirdiyeva nomidagi ijod maktabida bo'lib fikrlashdik. Birinchi so'zimiz bo'lganda ona yillar o'tdi. Mana ulg'aygancha bolalarga ulamiz o'z nimasida ona ilhom bilan uyqusiz o'tgan kecha bitirgan she'rning ham nomidir ona. Hayotning charxida shodmon yolligim ko'zni yumajak biz to'lsa paymona boshimiz yostiqqa yetganda bir kun so'nggi so'zimiz ham bo'lg'usi ona. Nutq madaniyati va notiqlik san'ati o'ziga xos murakkab san'at. Uni egallash uchun tinimsiz mashq kerak. Shuning uchun ham biz odatda oshiqni ishq toblasa, notiqni mashq toblaydi degan fikrni ko'p bor takrorlaymiz. Shunday ekan, ta'limning kaliti nutq bilan, tarbiyaning kaliti xulq bilan. Biz nutqiy va xulqiy madaniyatga ega bo'lgan avlodni tarbiyalab voyaga yetkizsak, intellektual salohiyatli farzandlarimizga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, 3-chi renessans davlatimiz rahbari tomonidan e'tirof etilgan 3-chi uyg'onish davrining tamal toshini to'la holda qo'ygan bo'lamiz. Bu esa ta'limning sifatiga bog'liqdir. Manya dalmondan orqu. Senga kul bo'lganim sultondan orqu. Seni yadığını aysam çoğur içinde bolur bunu çoğur. Manya bostandın oldu. Seni yadığın eğer kesetinimdin vücudum kuruyor bayrandın oldu. Melin har bulmuşum ız gafletindin meğer kırsan ne der? İhsandın oldu. Ne kuştur dünyada imanı Kur'an? Ne burgay dünyada iman bin artık. Şimdi şerif. G'azal o'qisham o'ziga xos murakkablikni talab etadi. Chunki aruz vaznini qoidalarini bilish, uning rukun va bahrlarini his etish orqali o'qish bu nihoyatda muhim. Birinchi navbatda kimning qanday o'qishi uning shunday tushunishi degan fikrni o'quvchilarni ongiga joylash va ularni keng fikrlaydigan, keng qamrovli tasavvur va tafakkuri teran bo'la oladigan qilib tarbiyalash bu ijod maktablarining muhim fazilatlaridan hisoblanadi. Bu yerda iqtidorli yoshlarga e'tibor katta. Zulmat ichra ziyor ravshan chiroqman. Alloh nomi mening bilan boshlanur, anglaganlar ruhlari quyoshlanur, ma'nisin bilmaganlar boshi qashlanur, johil devon jaholatga tashlanur. Gar yozmoqchi bo'lsangiz meni qo'lga oling qalamingizni, men aytagan qalamingiz yurishin qaydan boshlab qayda to'xtab turishin. Yakka holatimni yozsangiz magar quyi qarab yurgay qalam muqarrar, bog'langan shaklimni yozsangiz magar pastdan yuqoriga qarab o'rmalar. Bu alif harfini. Har bitta harf o'qidingizmi shuni? Kitobni o'qiyapsizmi? Kitobni o'zi qani? Haftada necha kun? Iste'dod uchqunlarini talant alangasiga aylantirish zarur. Ularning ko'zlarida qandaydir bir o'ziga ishonch, bilimga talpinish va chanqoqlikni sezmaslik mumkin emas. Ular diqqat bilan tinglaydi. Ular o'rganadi. Chunki ularda ijodkorlik fazilati ustun. Bularning hammasi yaratilgan sharoitlar bilan bevosita bog'liq. Ular elektron daskadan tortib maktabdagi o'quv qurollari ham aynan ularning sohasi va mutaxassisligiga va ayni paytda keng qamrovli bilimga ega bo'lishiga daxldor ekanligi xursand qiladi. Ular turli mashqlarni bajarishdan huzurlanadilar. Aqlli savol bersang, aqlli javob olasan degan nemis mutafakkiri Wolfgang Johann Goethe'ni ham eslab o'tdik. Demak,
özleri beretken savol ham ularının bilim derecesi kay derecede ekerligini bildirad. Biz savolga cevap orqali ko'p narsalarga egali bo'lamiz. Navoiy hazretleri bejiz shunday e'tirof etmaganlar. Bilimden laf urmoq asl nodonlik. Nodonligin bilsang shu bilimdonlik. O'z boshingga o'zing solma hayronlik. Bir yo'q keltiradi minglab osonlik. Yana bir joyda e'tirof etadigan ushbu she'riga diqqat qiling. Bilmaganini so'rab o'rgangan olim, orlanib so'ramagan o'ziga zolim. Demak, bilmaslik ayb emas, bilishga intilmaslik ayb degan pul hikmat ma'noni ham mantiqni ham bilib qo'yish foydadan xoli bo'lmas. Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabining o'quvchilari ham o'zining ziyrakligi, bilimga tashnaligi bilan bizning e'tiborimizni tortdi. Demak, bu harakat xayrli va ma'rifiy maqsadlar sari yetaklaydi. Ustozlar berayotgan ta'lim ta'sirchanligi bilan alohida ajralib turadi. Chunki ta'limning ta'sirchanligi ta'minlanmasa, uning mohiyati ham o'z o'rnida aks etmaydi. Shunday ekan, buni bilish, buni o'rganish hammamizga muhim. O'qish, o'rganish doimiy bo'lsin.